Nemisga karisi jo'jalar. Mayda oxirida chiqqan. Otasi 9 ta yutgan bizda. Makan parzotlardan. Bitta makan, 3 ta xo'rozi bor. Hamtanalar. Makan parzotlardan. Otasi 9 ta yutgan nemis, onasi Koreya. Otasi 5,5 kilo, onasi 4,5 kilo bo'lgan. 3 ta xo'roz, bitta makan. Hamtanalar. Toza Koreya makonlar, Tulay makonlar 3 yillik. Yo'qlarda pixlari bor. Nakotchi bo'lib beradigan zotlar bular. Yirik narsalar. Yirik makonlar.